katta <small> mehnati singdi aynan u to'p bilan sardor uzatma kerak zarbaga aylanib ketdi navbatdagi zarba va muvaffaq bo'ldi bo'sh bo'sh qolgan darvozaga iminovning uzatmasini darvozabon qaytarib yuborishga urinib ko'rdi menimcha ha yo'q ustunga te ustunga to'p tekkan va jamoadoshi tomon yo'l olgan <small> <small> Jonli devorda zarba berildi yomon emas va super gol aynan o'sha to'qqiz ikki yo'naltirildi daxshat gol muallifi 22 ikkinchi raqamdagi himoyachi elbek otaqulov himoyachilar ham o'zi mana marshuga o'tib ketdi unga qarshi qo'polroq o'ynagan edi raqib futbolchisi va bizda ikkiyu bir hisob do'stlar barchasi bu hujumda faol ishtirok etdi lekin mana bu uzatma katta ahamiyatga ega edi va albatta himoyachi va darvozabonning tushunmovchiligi o'laroq bizda navbatdagi gol mavjud iye bu gol ekan chog'i endi temur usmonov yugurib ketganiga qaraganda u gol urdimi deb o'ylagan edi.